Shu Rustamjon aka ham ko'rinmay ketdi. Endi bunaqa yana bola sigirlardan, yaxshilardan mana sizlarga olib kelib qo'yibdi akalar. Siz qidirgan, sizlarga mollarga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli, qadrbaland obunachilar. Chorvador aka, uka, do'st birodarlar. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Yandama qishlog'iga o'sha arzonchi, afsonaviy Rustamjon akamiz xonadonlariga yetib kelganmiz. Bir qator narxlarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Bugungi sanamiz 24 may 2026 yil. Bu videomiz yoki ertaga chiqadi yoki bugun ish qilib chiqib ketadi akalar. Ko'raverasizlar, video обзор ni boshladik. Like bosib qo'yasiz. Obuna bo'lmasangiz obuna bo'lib qo'ying. Faqat arzonlari bizning kanalda bo'ladi akalar. Yo'nalishimiz shu, ena bola sigir bo'g'oz, ena bola sigir bo'g'oz. Arzon izlanishda davom etamiz. Ketdik bo'lmasam. Boy akam, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz obunachilarga salom. Uzoq yaqindagilar hammalariga. Musofirda akalarga отдельный salom. Отдельно salom. Narxlar yengil bo'ladimi? Xudo xohlasa yoramiz bugun, ha, bro. Bo'ldi. Sindirib bering chiqaning. Любой ga ответ tashlab beringchi. Bo'ldi. Hammasiga javob. Ketdi qaysidan? Hammasiga javob qo'y. Gap yo'q. Mashindan ketdi bo'lmasam aka. Sizlardan ko'rsatib qo'ygan. Bo'ldi. Ena bola variantidan kurakchilar sakkizlik. Oppoqligini aytmaysan buni. Chiqazib. Har kuni yuvar ekan. To'lgetda ham eng tozasiga yuvar ekan lekin. Bo'yini o'lchab tashlaymizmi? Bolasi nima? Bolasi xunojincha Umar Novvosdan yaxshi. 122, 120 ekan. Bo'ldi. 20 ga olishaversin, ha, bro. Xo'p. Bolani yechingchi bunday emdirib, bunday ichkariga tiqib qo'yibsiz bolani, ko'rilmayapmiz. Buni qara, Novvosdan. O, bay bay bay. Bolani qaranglar ey. Nima deyapti aka bola? Mana sizga-yu, mana sizga. Mana syurpriz, mana syurpriz. Nechta suti bor? Bro, 5 ta 6 taga olishaversin. 5-6 ta suti bor. 5-6 ta suti bor. Yaxshi. Ey, bu oromrog'i, lekin ichida tarbiya kerak. Ichida yemini berib. Ichida tarbiya kerak. Qani? Vaza vaza ham oxir yellari yumshoq, chiqishlari yaxshimi? Chiqishlarini qara. Bo'ldi. Mana bolani ham ko'rsatib. To'ralar ishlaydi, hamma yo'q zo'r. Bunday ko'rsatib beraylik. Bolani qara. Enasiga. Orqadan ko'rsatib beringchi bitta. Enasiga aka. Mana hamma yo'g'i yaxshi ekan bola. Necha oylab bo'ldi? Bola 20 kunlik, bro. 20 kunlik. 20 kunda shunchalik bo'lib ketsa, 2 oyliklarni ham ko'ryapmiz mana shunday holatini. 20 kunlik bo'zakcha aka. Endi bu aka qancha qo'yamiz buni narxini? Narxini yoramiz, bro. 20 nechi? 25 yo'qdir a? 25 24 yo'q, bro. Ha, bo'ldi. Demak, yaxshi arzon ekan. Ey, bu oriq olmas ichi. Ya, ariqligi qo'yavering, u bunaqa o'tlarni yeb semirib ketadi u, ish nima emas, u ariqligini semirtirish. Bolasiga shifos bor. Chiroyli qilib yemlang aka, chiroyli qilib, endi yemlang emas, chiroyli qilib o't yemini berib boqib qoling siz. Ketdi sizga. Bolani ko'tarib qo'ying. Bolasini ham bugun baylandi jonivorga. O'tiraman deyapti, bilmayman bolasi ham. Bo'ldi. Narxi Bro, 23 million. 21 ketdi Bobbor aka. Yo'q, 21. Obunachilarimga mana Bobbor aka. Obunachilarning yo'lida qilib gapirdim. 23 Siz ham million. Bo'g'ozini puli. O'sha gap foydaga qizaman qo'yavering 21 million Bobbor aka. Yo'q, bro, unda to'g'ri kelmay qoldi. Bo'ldi, o'rtada 22 million. Ey bo'ldi, Bobbor aka. Ne bo'ldi? Voy, 22 million. 22, Ha, bro, e? yo'lida qilib bilasan-ku. Hozir 23 qo'yib qanchaga sotmoqchi? 22 million 800 ga sotmoqchimiz. 22 yarimga sotdim shu gapingga mana. 22 million 200 bo'lib, ikkiliklar bo'lib ketadi bag'i. Bobbor aka, enasiga aka. 22 qarab million oldi. 200 ga bolasi xunajindan, sifati yaxshisidan. Hech ariq u ham ariq deb hali ozib ketmagan, rama bo'lib qolmagan aka. Orqalari ham chiroyli. Mana, o'ta chiroyli mol aka. O'g'lini qara, jonivar. Telefonni qilaverasiz, Rustam akam 24 ga yetti xizmatda. Afsonaviy Rustamjon deb qo'yamiz buni endi. Mana molni bir Yaltiroq. yaltiroq. Qora shahzoda. Qani? Molni mazaq sovib ichaman degan odamga 134. bir 30 ga olishaversin. Katta mol emasdingiz. Qaydan bu? Endi bir katta mol ham uchrab qoldi. Endi mol tishini ko'rgan. Uni bolasimi qora? Novvos bolasi. Bolani uvas. Uni qara. 3 2 5 8 ekan. 8 dan. Bo'ldi. Bu qocha bolasi. Bola bu qocha. Tez yetilib beringchi bo'pti. Sovuqlarni ham Ha, ko'rsatib bo'pti, bering. sovib Yeyilish ham beramiz. shart emas jonivar. 20 qo'yaverasizmi? Nechta sutga aka? 10 taga olishaversin, bro. Javob berasizmi? Ha. 10 ta berishiga. Yumshoqligini qara, sovug'ini. Yaxshi. Qani? Hammasini mana. O'ta go'zal. Endi bu iysa boru, Вообще. baqiringiz teshib tashlaydi, shuni. Kichkina qizaloqlar ham sog'averadi. Bolasini bitta ertalab beringchi, keyin inani ertalab berasiz. Kunlik ekan a bola. 5 kunlik. Novvoschi ekan aka, yana sizga. Moling bo'lsin, zo'r bo'lsin. Toza Bu endi ham bolasi buqa bo'lsin deganlarga yana sizga. Anguscha. Nima deyapti? Stakan tuyoq hamma yo'g'i yaxshi ekan. Yurishga ham men durgun. Hali o'zini anglab yetmayapti bu. 10 ta sutga. Nechinchi tug'ishga? 3 qorin, bro. Uchinchi qorin. Ammo shoxida bitta chiziq bor ekan xolos. Ikkitami, bittami, nechta ekan? Ikkita ekan akalar. Bo'laveradi. Molda. Maza qilib sog'ib ichaman deganga qo'rqmay bitta. Shuni pulini ham 30 pastda qo'yib bersangiz, gap yo'q deyman aka. Qo'yib berasizmi yo qo'yib berolmaysizmi? Bozorda ham yo'q da. Shoxiga hozir beyladi. Cho jonivor. Firmani mol emas ekan, chiqib yuribchi. Yurishni ham bilmas ekan. Bo'ldi, qaytaraveraman. O'ta go'zal. Aka, endi bunaqa mollar unaqa sal narxlar balandroq yuradi, bilsangiz kerak. Zotlik yaxshi mol. Bo'yini ko'rdingiz, 1.34 chiqyapti aka. Ha, narxi 1.30ga olishsin. 1.30 ga ketaveradi. Pulni yo'raylikchi. 33,5, abror obunachilarimiz. 33,5. Ha. 32chi. 30 so'ram kelib turuvdi. Endi siz ham foyda qilingiz chapcha. Qog'ozni ham hozir 35 million deydi mashina, abror. Orqasini ham bir ko'r molni. 32. Yo'q. 32,5. 33 million ketdi. Yo'q, 32,5. Men o'zi shu yaxshi, shu narxda yaxshi ko'rdim. Bobbalik enasiga aka. Sho'x, sho'x. 32 million 500 ming. Hech Agar qanday o'tib ketsa ham hech narsa qilmaydi jonivor. Yuvoshligini qara. Bolangiz bormi, o'g'lingiz, qizingiz sig'averasizlar. Chap tomon ham, o'ng tomon ham demaydi. O'zi shunaqa, haligi zotli mollar shunaqa bo'ladi aka. Yuvosh, beg'am bo'ladi. Faqat o't yemini berib boqaverasiz. Endi bitta bonusimiz bor. Bo'g'ozlarmi bax? Ha, bo'g'oz. Necha oylik? 6 oylikdan o'tdi, abror. Ko'rgani ko'rsatingchi. Ko'ringlar, bitta ko'rsat. Hali bir dalaga ham chiqmabdi shekilli. Chiqmagan dalaga, mana uni qara. O, 8 ta. Oppoqqina. Bola ham o'ta katta jonivorda, qara. Necha o'ladingiz? Mana yuvoshligini qara. Qo'l bola mol olma. Abror, Qo'l bolama. toza dehqonlik. Gap yo'q. Dehqon desa dalaga ketib qolmanglar deydi-yu. Nima toza dehqondan ketdi. Bo'yi 1.20 atrofi, 1.20 ekan chiqyapti ana. Ko'ryapsiz? 1.18, 1.20. 18 yettiga ol. Tezda yetalavering chiqaning. Yerga yaqin mol olma. Menga yoqdi mana shu mol. Menga qancha, obunachilarga qancha? Endi kelib, endi e'tibor berib, men ena bo'ladi deb o'ylabman, bo'g'iz ekan. Mana qara. Menga ham tushdi mana shu mol. Qancha narx aytingchi? Saqlasa foyda qiladigan mol, sog'ib ichadigan mol, maza qilib. Qonni ham gumma-gum. Ha. 6 oyladingizmi? 6 oylik, ha. 6 oylik bo'g'oz. Qo'lga kelyaptimi bolasi? Qo'lga keladi bolasi. Qo'lga keladi. Xo'p, Endi to'lashni boshlayapti. nechi pul? Abror, 21 million. 21. Ha. Mayda chudasi yo'q. Ishimiz 20 ni pastda bitsin bo'ldi. 20 millionga o'tib beramiz. Ziyon qilib qolamiz, to'g'risi. Ha, 20 ga qo'shish kerakmi? Ha. Mana shu narxni bo'ladiganini aytdim. Nechi pul 20 million berasiz? 500 mingga ketdi. O'tib bermasa. 20 million o'tib bering. Yo'q, 20 million 500 mingga telefon qilishaversin. O'tib Rahmat berasizmi? aytishadi menga. O'tib berasizmi bo'pti? Chiroyli qilib o'tib beraman. Ha, bo'pti. Telefon qilishaversin. Bo'p bor aka. 20 million xabar endi ishimiz bitar ekan. Shu yeb yeyavermaysan. Ikki ham yeyman deyapti. G'aji berar ekan. Quruq, no beklarni yeb yuribdi aka. O'tni ham bering, bosib yuboradi. Yana o'ti ham serib aka. Mana shu o'tni beryapsizmi endi bularga? Gap yo'q. O'ta ham go'zal. 20 million 500 mingga kami xayri hammasi bor. Balki million million o'tib berar, balki chapcha o'tib berar. Ko'ngliga unday qo'l solasiz endi. Ichaman deganlarga bo'laveradi. O'ta go'zal. Endi 1 2 3 4 molimizga so'z navbati. Abror, bitta buzovcha olaman deganlarga, bitta buzovcha olaman degan odamlarga. Mana qara yumshoqligini so'g'imdi. Devor baquvvatlar uchun tirab qo'ysa ham bo'laverar ekan. Qani? Sutini qara chiqishini. Suti ko'p ekan a jonivorni. Nechta? 5 litr. 6 5 litr. litr suti bor. Ha, kel, Oo, qo'rqmanglar, qo'rqmanglar, shoshmanglar. kel, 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 kel. Hozir jim turgan mol. Tehlini keltirib qo'ydingiz. Tishoni bosgan, abror. Ha, bosgan mol emassiz. Qani? Bir uchrab qoldi, tabiiy. Ha, bo'pti. Tish bosgan ekan. Pulini eshitgan buni, pulini, abror. Nechinchi tug'ish? Bo'g'ozmi, qisirmi? 4 ta 5 ta tuqqan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bir oylikka gumoni bor. Bir oylikka gumoni bor. 4 ta 5 ta tuqqan. Hozir arzon qo'yib bersa, olib qo'ysa bo'laveradi. 120. Agar bunday ko'rasiz, bir oylik gumoni bor ekan, chap-chap boqasiz, uzi qildirib ko'rsangiz, qisir chiqsa, tars qisirga boqiraverasiz aka. Suti yaxshi buni, abror. Suti. Aytaveradi qisirga ham. Endi sutini sog'ib sog'ib. Endi biz oddiygina maslahat Tagini qara qilamiz. buni sutini. Olgandan keyin o'zingiz bilasiz. Tagini. Yaxshi bo'laveradi. 5 ta sutga. Jicha ariq ekan. 5 ta 6 ta sut Bu beryapti. ham hali ariq bo'lib, rosa ariq emas. O'limsang emas. Nech pul? Buzovchani o'rniga shuni olib tashlab qo'yishsin, rahmat aytishadi, abror. Ha, o'sha yerda. Bo'lyapsiz-da buzovchani ham. 12,5 million. I Buzovchani puliga beraman. Yomon so'z achib ketyapti. 11,5 ga bo'p bir aka ketdi. 12 million ketdi. Yuz og'zim ochilib qoldi. 12 million ketdi, доставка si ichida har bir xil. 11 million 700 mingga ketdi. Bo'ladi aka, bob bir aka. 12 millionga, Abror. 11 million 700 ga beravering, bilaman bu 11 atrofida. 800 ming kamiga chap foyda qilib. Obunachilarning telefon qilishi uchun chiroyli qilib beraman. Qancha? 11 million 800 ming so'mga. Ha, bo'pti, bob bir aka. Yana sizga aka. Yeb ichishlarni ko'r mana. 11 million 800 mingga mol bormi deb qidirib yurganlar uchun. Mana sizga aka. Gap yo'q. Ishonish qiyin. Rostdan beryapsizmi? Ha, telefon qilishaversin. Yolg'on emasmi, серьёз? Bugun bonus, hammasi bonus. 11 million 800 mingga bunaqa mol aka. Bo'g'ozmi endi kim biladi, bir oylik gumoni ham bor ekan. Bitta buzovchani puliga. Tez gazini bosasiz. Ishonavering, bozorda ham yo'q bunaqa narx. Kommentni gumbillatavering. Kommentariya ochiq aka. Hammani fikrini o'qib chiqaman. So'kinib yozib qo'ymasangiz bo'ldi aka. Qani, nechinchisi oxirisi? Birinchi qorin bu. Birinchi qoringa necha oylik? Abror, yaqin. Yaqinda tug'ib. Ha, yelin solish boshladi o'zi. Kurashchi? Kurashchi 2 dona. Kurashchi 2 dona. Chaqoqroq ekan. Ha, hurkakroq juda. Ha, biri 12, biri 13. Biri 10 dan baland ekan. Tortinib ham turibdi yetmaganiga. Tez yetilaveringchi. Yelindan ko'rsatib qo'ygan. Yana yelin sog'oladi. Tug'ib ekan akalar. Yetuk. Yetuk variantidan bo'ladi. Cho'j jonivor. Birinchi tug'ish dedingiz a? Bolasi katta tomon rosa jonivor. Ikki kurak birinchi tug'ishga. Birinchi tug'ishga. Sindiraylikchi. Buni ham narxini Abror, 19,5 million. 19,5. Ha. Maydachida qilmadim, o'zi Shved. arzon qo'yyapsiz. 19 millionga ketdi aka. Telefon qilishaversin. Bob bor ekan yana sizga. 19 millionga yetuk variantidan aka. Xudo xohlasa, Birinchi qorin. Mol Bir qo'yib pastda. yuraman degunga bo'laveradi. Bir pastda ikkita bo'lib turibdi-yu, birinchi qoringa narsa aka. Kuni qoldi, Abror, kuni. O't deyman deb tortinishini aytmaysan buni. Kun sanayapti. U tashlab bo'libdi o'zi, yelinlari, orqalari ancha kelib qolibdi akalar. Endi bo'lmasam shu yerda videolarga yakun yasaymiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Kelaverasizlar, biz sizlarni kutib qolamiz. Iloji boricha qaysi molni olsangiz ham kelib ko'rib oling. Shuni tavsiya qilamiz akalar. Endi onlayndan savdo ham bo'laveradi. Endi реальный bo'ydan o'lchab qo'yapsiz. Uyingizda molingiz bo'lsa, bemalol bunday o'lchab qo'yishingiz, shunchaki bunday mo'ljal qilib ko'rib olaverasizlar akalar. Hammani chorvasiga umr rizqiga Alloh baraka bersin. Hammasi sog'lom ekan. Жвачка si ozda turibdi aka. Orbitlar chaynayaptilar. Kelaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Quyosh ham rosa kuydiryapti aka. Ana sizga. Like.